بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلر مسلمان إنسانين حياتدا مسلمان نسبتا منفعتلي فايدلي أتمسى إكتا كن مسلمان إنسانين حياتدا برابر بوسى مسلمان إنسان زرردا ديگن أثر بار. مسلمان إنسانين كلك منفعت بولش كرك حياتدن foydali bir narsa bilan chiqish kerak. Buni ulamolarimiz ilmga ta'vil qilishgan. Inson har kuni nimadandir ilmiy salohiyatini oshirib borishligi kerak. Shomga biroz vaqtimiz bor. Tezroq mavzu sifatida bugun inshaalloh bilganlarga takror, bilmaganlarga ma'lumot sifatida ilmiy hadis borasida bir bahsni ko'ramiz. Savol tushgan edi. Savollardan biri Imom Buxoriy va Imom Muslim rahimahumallohlarning sahih to'plamlarida shi'a bo'lgan roviylar bormi degan savol bor edi. Bu savolga hozir esimda yo'q. Men ba'zi o'rinlarda javoblarni berganman. Bu javoblarimiz mavzuga aloqador makon o'rin sifatida qisqa muxtasar o'tib ketganligi uchun ba'zi birodarlarimiz mavzuni to'g'ri tushunmay qolgan bo'lishlari ehtimoli borki, biz haqimizda noto'g'ri fikrga borib qolishibdi. Xususan bizni yaxshi ko'radigan, bizga juda muhabbati bor, har doim bizni kuzatib, orqamizdan har bitta kalimamizdan ma'no chiqarib o'tiradigan juda muhabbatli Abdurahim Shoshi degan birodarimiz bor. Bu kishi Buxoriy bilan Muslimning rivoyatlari ichida shi'alar bor dedi Abror Muxtor Ali Tuhmatchi deb yozibdilar. Biz va'da berganmiz musulmon birodarlarimizga, biz endi haqorat qilmaymiz. Bizga haqorat qilgan odam musulmon birodarlarimiz yelkalaridagi kitobatlarini nima bilan to'ldirish ixtiyori o'zlarida. Biz haqorat qilmaymiz, ilmga ilmiy javob beramiz. Bu bahonada hadis ilmidan bugun bir qadar manfaat olib qolishlikni reja qilamiz. Sovuqmi debdilar ba'zi birodarlarimiz? Bizda sovuq, qor yog'yapti vodiydamiz, qishlog'imizda. Qor hozir yog'ishni boshladi. Sovuq, biroz elektr toki bor, lekin gaz yo'q bizda. Alhamdulillah, issiq kiyinib olib, vahliq yotib, vahliq turib yuribmiz. Xo'p. Buxoriy va Muslimning rahimahumallohlarning sahih to'plamlarida shi'alardan roviylar bormi degan savol umumiyroq savol. Avvalo bu o'rinda shi'alikning kelib chiqishini va shi'alikdagi bid'atning ta'riflarini bilishimiz kerak. Imom Zahabiy Mi'zonul E'tidol degan kitoblarida bid'atni turlarini ikkiga bo'lganlar. Bid'atul kubro, bid'atul sug'ro deganlar. Katta bid'at, kichik bid'at deganlar. Katta bid'at bu insonning islom tushunchasi, aqidasi, ya'ni maslagida kufrga olib boradigan yangi fikrlarni o'rtaga tashlashlik bid'ati kubro hisoblangan. Bunga Qur'oni Karimni mahluq deyish, Hazrati Ali radhiyallohu anhuni payg'ambardan-da afzal bilish, Qur'oni Karimni tahrif qilingan, o'zgartirilgan degan da'volarni qilish, bularning yuzaga chiqishligi salaf davrida, ya'ni sahobalar davridan keyingi tobi'iylar, undan keyingi tabi'a tobi'iylar davrida bu darajada kufr e'tiqodi bid'ati bo'lmagan. O davrda ko'zga ko'ringan bid'atlarning
aksariyatining ta'rifi bid'atul sug'ro deyishgan. Kichik bid'at. Bu qanaqa bid'at desa, Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni o'zlaridan oldingi imomayinga yoki 3ta imomga Abu Bakr Siddiq, Umar radhiyallohu anhu va Usmon radhiyallohu anhu dan ko'ra afzal deb bilish va shu bilan birga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyin insoniyat ichida eng afzal inson Ali deb e'tiqod qilish bu bid'atu sug'ro hisoblangan. Kufrga olib bormaydi va bu ahli baytning ahli payg'ambar alayhi salatu va salomning ahli baytlariga men tarafkashman degan o'sha tabi'iy tabi'a tabi'iylar davridagi odamlarning tushunchalaridan biri hisoblangan. To'g'ri, bid'at bo'lgan, lekin bid'ati sug'ro deyilgan. Demak, mana shu ta'rif, qisqaroq ta'rif bu bid'atul kubroga tushgan ahli shi'alarni u davrlarda shi'a emas, ko'proq rofiza deyilgan. Rofiziylar. Rofiziylarning kufrga mukkasidan ketganligini ummat tan olgan. Ulardan Buxoriy va Muslimning sahih to'plamlarida birorta rivoyat yo'q va boshqa barcha muhaddis ulamolarimiz rofizalardan kufrga ketgan, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Umar va Usmon radhiyallohu anhum ajma'inlarni haqorat qiladigan, hatto tog'ut deydigan, kofir deydigan, Hazrat Oyisha onamizni zinoda ayblaydigan, bunga o'xshagan ko'p buzuq e'tiqod tushunchadagi odamlardan muhaddis, ishonchli ulamolarimiz biror dona hadis qat'iyan rivoyat qilishmagan. Lekin Ibn Hajar Asqaloniy Buxoriyning roviylari ichida shi'alar bormi degan savolga javob berar ekanlar, o'sha shi'alarning ta'rifini aytib, agar salafi solih paytida tabi'a tabi'in tabi'iylar davridagi payg'ambar alayhi salatu vasallamning avlodlariga tarafkash bo'lgan ahli baytlarni ahli baytning tarafida bo'lgan lekin kufrga ketmagan odamlarning ko'pligi shu darajada bo'lganki, ularni agar roviylar ichidan chiqarib yuborsak, juda ko'p hadisdan mahrum bo'lib qolardik deganlar. Ibn Hajar Asqaloniyni bu ta'riflarida kelgan. Imom Zahabiy aytadilar: "Al bid'atu ala darbayni. Fa bid'atun sughra ka ghuluw at-tashayyu'i aw ka tashayyu'i bila ghuluw wa la taharrufin. Fa hadha kathirun min at-tabi'ina wa tabi'ihim ma'a ad-din wal-wara' was-sidq. Fa law radda hadith ha'ula'i la dhahaba jumlatan min al-athar an-nabawiyyati wa hadhihi mufsidatun bayyina." Imom Zahabiy aytadilarki, bid'atlar ikki turlik bo'ladi. Birinchisi bid'atu sug'ro, kichik bid'atlar. Bu tashayyu, shi'alikka g'uluv qilishlik. Yoki g'uluvsiz shi'alikdagi ba'zi narsalarda shi'alikka taharruf bilan kirishish. Bu holat, ya'ni biroz mazlum tarafda turaman deb shi'alik ni o'zlariga sharaf bilib, payg'ambar alayhi salatu va salomning avlodlari ichida mazlum bo'lgan zotlarning tarafida turaman degan odamlar shu taassub bilan ahli baytga tarafkashlik qilishgan. Buni aytayaptilarki, bunga o'xshagan zotlar tabi'iylar davrida ham, tabi'a tabi'iylar davrida ham ko'p bo'lgan. Ular dinda, taqvoda, sidiqda tanilgan insonlar bo'lgan. Agar ularning hadislari jumlatan payg'ambar alayhi salatu va salomning hadislaridan shu tashayyu nomi bilan nomlangan odamlarning hadislari rad qilinsa, tashlab yuborilsa, payg'ambar alayhi salatu vasallamning juda ko'p hadislari, osorlaridan voz kechish kerak bo'lib qoladi. Fa hadhihi mufsidatun bayyina. Bu ochiq oydin buzuq ish. Imom Zahabiy, demak, tashayyuda shi'atun sug'ro, ya'ni bid'atu sug'roga kirishgan odamlarning rivoyatidan muhaddis ulamolar foydalanishligini aytayaptilar. Ikkinchisi bid'atul kubro, katta bid'at. Bu karrofdil kamil
والغلو فيه مطلق رفض قلش يعني أبو بكر صديقنا حضرت عمرنا وحضرت عثمان عائشة أنامزنا زبيرنا وباشقة باشقة جدوكب خلافات موضوعسدا aralashgan شو اسلام سياساتدا باش بوغان حضرت علي رضي الله عنهمنين خلافاتلاردان oldin حضرت امام حسين امام حسينلارنين دورلاردا باشقالار اورنغان خلافات موضوعسغا aralashganlarni hammasini kofir deyishlik bu katta bid'at kufrga kiradi. Ulardan qat'an hech kim rivoyat hadis qilmagan, ularning na karomati bor, vana ularni hujjat qilib olinadi, ular barchasi tashlanadi deganlar. Shundan tashqari mana Imom Zahabiy yana Buxoriyning raviylaridan biri Abon ibn Tag'lab degan raviy bor. Shuni o'zlarini Mezonul E'tidol asarlarida Abon ibn Tag'labning tarjimai holini aytarkanlar aytadilarki أبان ابن تغلب الكوفي شيعي لكنه صدوق فلنا صدقه وعليه بدعته أبان ابن تغلب كوفي شيعي بوغان شيعي لك علاقة بوغان لكن صدوق بوغان إشانشلي صادق حديث جرح وتعدل ده صدوق بو تعدلني إكينشي يكو أچونشي مرتبستة تراديغان إنسانلاردان adashma yapgan bo'lsam 2 da turadi. Suduq insonlardan uning sodiqligi bizga kifoya, bid'ati o'ziga kifoya degan ekanlar. Bunga o'xshagan o'nlab raviylar bor. Imom Muslim ham, Imom Buxoriy ham ularning rivoyatidan olganlar, tarixda ularni shi'iy deb tanilgan bo'lsa-da, bid'atlari sug'ro bo'lganligi, kichik bid'at, ya'ni kufrga yetkazib bormagan bid'at bo'lganligi uchun ularning rivoyati olingan. Bu rivoyatni olishda yana muhaddislar o'zining sug'ro bid'atiga da'vat qiladigan bo'lmasa rivoyati olishligini shart qilib qo'yishgan. Minhajus sunnada alohida bunga barcha muhaddislarni ta'riflarini keltirganlar. Ahli bid'atlarning sug'ro bid'atga tushgan bo'lsa, masalan, Mu'tazila bo'lishi mumkin, Shi'a bo'lishi mumkin, Xavorij bo'lishi mumkin. Ularning hadis rivoyat qilishlarida hadislari olinadimi deganda jarh va ta'dil ulamolari agar o'shalar kufrga ketmagan bo'lsa, bid'ati sug'ro bo'lsa va o'zining bid'atiga da'vat qiluvchi bo'lmasa hadislari uni hadisini olsa bo'ladi deganlar va ular bil ittifoq Yahyo ibn Ma'inga o'xshagan, Ali Madiniyga o'xshagan Abdulloh ibn Muborakka o'xshagan jarh va ta'dilning eng rijol insonlari Rofizalarning hadislari mutlaq olinmaydi deyishgan. Rofizalar shi'alarning kufrga ketgan, bid'ati kubroga o'tib ketgan, shug'ub ketgan toifasi hisoblanadi. Bu savol bo'yicha qisqaroq bir ilmiy bahs qilish uchun jonli muloqotga kirgan edik. Buni ilmiy asosda mana hali yuqori aytganimizdek biz bilib o'rganib borishimiz kerak. Chunki biz musulmonmiz. Musulmon insonlarning islomiga amal qilishi lozim bo'lgan manbalarning ikkinchisi hadis ilmi. Hadis ilmida mana bugun shi'alik to'g'risidagi qisqagina kichikroq bir mavzuni ma'lumotini o'rgandik. Buni yaxshi o'zlashtirib o'rganib bilib olishimiz kerak va bundan foydalar chiqarishimiz kerak. Birinchi foyda Imom Buxoriyning va Imom Muslimlarning hadis to'plamlarida shi'alardan hadis rivoyat qilinganmi degan savolga shi'alikning ikki xil turi borligi bilan javob berishimiz kerak ekan. Buni bildik. Shi'alik ikki xil tur. O'zi bid'at ahllari, lekin bid'ati sug'ro bilan bid'ati kubroga bo'linar ekan. Bid'ati kubrosi Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni o'zlaridan oldingi sahobalarga afzal deb bilish bid'atini ustiga
o'zlaridan oldingi sahobalarni haqorat qilish, so'kish, kofirga chiqarish, zinokorga chiqarish, turli xil yomon gaplar bilan ta'na qilish. Bu bid'ati sug'ro bo'ladi. Bunday bid'ati kubro, ya'ni bunday bid'ati kubroga tushgan shiyalardan rofiza deb nomlanadi. Buxoriy ham, Muslim ham, boshqa ahli sunnaning muhaddislari biror dona hadis rivoyat qilishmagan. Ikkinchisi, bid'ati sug'ro Hazrati Ali'ni boshqa sahobalardan afzal deb biladi, lekin boshqa sahobalarni haqorat qilmaydi, so'kmaydi, ularni murtad demaydi, ularni tog'ut demaydi, ularni diktator demaydi, haqorat qilmaydi. Faqat Hazrati Ali'ni ulardan afzal deb biladi. Afzal deb bilishligiga payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahih rivoyat qilingan hadislarga suyanadi. Havoi nafsiga emas. U hadislar boshqa hadislardan ko'ra keyin aytilgan yoki boshqa sabablarni ko'rsatishsa-da, lekin suyanadi. O'zining suyanchig'i zaif bo'lsa-da, ya'ni tushunchasi zaif bo'lsa-da, lekin bid'ati kubro emas, kufrga dalolat qilishmas. Bundan ikkinchi oladigan foydamiz, hozir bugungi kundagi hayotimizda ham shiyalarni mutlaq hammasini kofir deb da'vat qilayotgan odamlarning tushunchalariga biroz ehtiyot bo'lib yondashish kerakligini olamiz. Foyda bu ham. Nima uchun? Chunki shiyalikning bugungi kundagi mutlaq hammasini kofir deb aytib olishlik ham xatarli hisoblanadi. Chunki Isna Ashariya, Zaydiya nomi bilan mashhur bo'lgan shiyalar xuddi o'sha qadimda salaf solihlar davridagi tabi'iy va tabi'a tabi'iylarning tushunchasidagi shiya guruhlari ham bor. Ozchilik bo'lishi mumkin, kamchilik bo'lishi mumkin, lekin bor. Ular Hazrat Abu Bakrni, Hazrat Umarni, Hazrat Usmonni haqorat qilmaydi. Bizga ko'rsatilayotganlari ular rofizalar. Haqorat qiladiganlar. Bular haqorat qilmaydi. Demak, umumiy ma'noda ularni kofir deb bo'lmaydi. Ahli bid'at, bid'ati sug'roga tushgan, ya'ni kichkina bid'atga tushgan deb e'tibor qilinadi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Demak, bizni yaxshi ko'radigan, har bir jumlamizni ortidan kuzatib turadigan, bizga xatolarimizni eslatib, bizni shunday ilmiy bahslar uchun kitob ko'rishimizga undab turadigan Abdurahim Shoshi hafizahullohni Alloh taolo umrini uzoq qilsin, bizni kuzatishda davom etsinlar. Inshaalloh xato gaplarimiz bo'lsa, to'g'rilashga harakat qilamiz. To'g'ri gaplarimizni noto'g'ri tushunayotgan bo'lsalar, tushunchalarini ham to'g'rilashga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Ilm borasida, ilm maydonida dinimizni o'rganib borishimizda Haq subhanahu va taolo bizlarga yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.